Assalomu aleykum. Bugungi 6000 dollarga teleganamiz. Streamer Mr. Xasan YouTube kanali. Bu kompyuter ama? Unka. Yoray guys. Spark xo'p qo'yibdi, bro. Voy. Mana to'xonaku. Mana shu uchun keldik. Bugun biz counter o'ynaymiz. Bu kafega o'xshab qildiribsiz-da. Ha, kafe sifat, to'g'rimi? Ochchasi yetaman. Bitta hozircha endi monetizatsiyadan pul topmayman. Qarochi, ortolar Counter Strike chiqdi. Shu CV pastkizchi gravitatsiya deb 250 bossanglar uchadigan bo'ladi. Ko'rganman intervyuda. Ha, hammasini yuboramiz endi. Tasvir magandan chiqdi. O'zim ko'rib o'tirardim-da. Ekran orqasida ko'rib o'tirardim. O'zim ham o'g'li. Uni bir ko'rsating. Menga qiziq, streamni qayerda o'tkazasiz? To'g'risi. Keling. Xo'p, qani ketdik. Hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan Oybek Raimberdiyev. Sizlarning yangi videorolikni ko'rib turganimdan bog'ichda xursandman. Bugun biz Toshkent shahriga, ya'ni Yunusobod degan joyiga keldik. Bu joyda biz ajoyib mehmonimiz, Xonadonga Tashrif loyihasining mehmoni Mr. Xasan Streamer akamiz bilan tanishamiz. Sizlarni istak xohishlarga binoan albatta mana shu akamizning uyiga keldik, tashrif buyurdik. Bu Toshkent shahrida joylashgan hovlilariga kirib kelamiz va ular bilan tanishamiz. Qanaqa stream qiladilar, qayerda yashaydilar va albatta o'rtoqlar eng asosiysi faqat YouTube'dan pul topadilarmi yoki boshqa bizneslari ham bormi? Shu haqida ham ma'lumot bilamiz va sizlarga tanishtirib o'tamiz. Unda bizni xonadonga tashrif olganingizni kuzatib o'rayotgan bo'lsangiz, like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar va akamiz bilan endi sizlarni tanishtiraman. Mr. Xasan YouTube kanalini obunachilari bo'lsa, bu ko'rsatuvda 10000 ta, bir haftada 10000 ta like yig'ilsa, yangi Samsung telefonini rozi qilishga qo'yib yuboramiz, pachalar ham. Unda kelishdik. 10000 ta like, yangi telefon rozi qilish. 10000 ta like qilsak, bo'ldi, yangi telefon rozi qilish. Unda taqillatamiz. Kamerali uylar. Assalomu alaykum. Assalom. Endi men ajoyibsiz, sizsiz, charchamasdan. O'zi yaxshimi? Xasan bo'y ekanmiz. Mr. Xasan YouTube kanali va direktori, asoschisi akamiz. To'g'risi yaqinda tanishdik. Shunaqa ko'rsatuv bor, chiqasmi desam akamda. Mayli dedilar. Yo'q demadilar va xursandmiz aka. Mana shu taqib olsangizda men siz bilan bir addushi bafurja gaplashganman. O'z tinchmisiz aka? Xudo xohlasa, bu juda afsuslar charchamasdan. Zo'r. Kevoldi, yomg'irlar ham yog'vordi kelganimiz. Ha, tabriklab kutib olishdi endi. O'zingiz qalaysiz? Tinch. O'z yaxshimisiz aka? Rahmat. Kechirasiz. Yaxshilar charchamasdan suvga qiynalmasdan. Qiynaldik ozgina aka. Qorlar yog'vordi deng. Ha, yo'lda qorlar yog'di. Eshitdi. Vaqshi. Endi aka bir muzi ko'rsatuvmi? Asl maqsadi shuki, siz bilan suhbatlashib turib, birato'la qanaqa stream qilasiz, qaysi kompyuterda stream qilasiz va qayerda yashaysiz? Men Xudo xohlasa bir tanishtirib o'tsak. Mana shu yerda yashaymiz, mana shu uyimiz bo'ladi-san. Yunusobodda joylashgan. Ha, Yunusobodda joylashgan. Mana shu Xonadon mahallada joylashgan uyimiz bo'ladi. Kirdim. Setik, kirdim desa. Men kirdim bir kecha. Xo'p, endi bu joy garaj. Garaj bo'ldi, o'sha mashinalar qo'yilgan joy bo'ldi. Nechta mashinalar bor? Ikkita. Qanaqa? Bitta Gentra, bitta Spark. Ha, Sparkni ko'rdim. Ha, Spark. Gentrani kimlar? Gentra odamlarda. Spark o'zimiz. Ha, oilada nechta kishilar endi? Oilada 5 kishimiz, o'sha ota-ona, 3ta farzandimiz, kemiro yaqinda yozdi, uylandi, Xusandalar. Shunga 2ta kelgan. To'yga aytmasdik. O'z kelyapti. Shu to'g'ri. Xo'p, oilada siz Xusanboy aka, Xusan, ukangiz ham bor. Ukam bor, yo'ldoshim bor. Ota-onangiz? Ota-onam. 3ta o'g'ilsiz? 3ta o'g'ilmiz. Ey gapir. Unda bu nechta sotuvli hovlisiz aslida? Bu o'sha 6 sotuvli. Aha. Mana hozir ko'rishingiz mumkin hovlini. Bu video
chiroyli vaqtda bir salinar yer eskiroq stilda qurilgan. Baland-baland qurilgan. Ha, baland-baland. O'zasi nechta xona joylashgan? Xo'sh, sanalgan nechta xona bor? Sanalganda bu yerda ikkita xona. Mana vanatoriya hisobga olganda zal, keyin spalni. Keyin bu yerda ham o'sha spalni zal bor. Keyin bu yerda ham ayvon. Spalni zal bir bu yerda 7-8 ta xona bor. Oho. Bu yerda 7-8 ta xona, keyin bu yerda ikkita. O'sha 9. Xo'p, endi qayerdan oshxonadan boshlaymizmi birinchi? Hali, yuringlar oshxonani. Oshxonani ko'rsatamiz o'rtoqlar. I yana bitta narsa, akamizni tanimaganlar bo'lsa, shu opisaniyada qoldiramiz kanallarni. Boshiga shuni kirsanglar, o'tib nima ish qilishlarini bilib olasizlar. Yomon hali videolarini birikta videolar bor, to'g'risi dublyaj qilingan videolar. Ajoyib bir qilingan, yaxshi prosmotr olgan ekanda, to'g'risi 1 million u vobще zo'rda bu igravoy biz O'zbekistonda igravoyga endi-endi e'tibor berishyapti. Endi sekin-sekin mana e'tibor berishyapti, jo'ra. Yo'q, dedi bu narsa bizda. Buni bir ko'rsating menga, oshxonangiz qanaqa? Mana bu o'sha yozda uylanishimizdan oldin mana shu oshxonani qildik. O'sha birinchi bu oshxonamiz bo'lmagan edi, ichkarida oshxonamiz bor edi. Keyin mana oddiy o'sha oshxona qurilmagan, keyin o'sha remont qilib mana shu oshxonani qurdik. Lifni zimni qilib, bemalol mana yopib, bemalol kirsa ham bo'ladi ichiga. Oddiy qizillagan shuni. Mana. Uydagilar bormi? Yo'q, yo'q, yo'q. Kim yo'q? Xo'p. Bu yer endi bu kafega o'xshatib qildiribsiz-da. Kafe sifat, to'g'rimi? Endi o'zlari ishimiz kafe bo'lgan. Nimaga ikkita bunaqa? U tarafda ham, u tarafda ham. Nimaga? Yo'q, bu yerda mana bu yerda biz ovqatlar qilib, zavtirki mashta qilamiz. Oilaviy o'tirib, mehmonlar kelib qolsa, bu qarindoshlarimiz chiqsa ham, mana mashta o'zidan kattaroq stol qilib ham o'tiramiz. Mana bu ikkita o'choq qilganmiz. O'choq ham ichkarida. Bu yer endi gaz bor-da sizlarda. Gaz bor, o'sha gaz bo'lligi uchun primoy Primoy ulan bo'lgan, mana bu shlanglar bor. Qozon ham tayyor ekan bu. Hammasi tayyor. Vobще Jali qarindoshlikda bitishga bor. Xozirlar duh atat. Shunaqa ochiladigan uyutni oshxona, bir shinam chiroyli ozoda oshxona qilib. Qayishni eng qizig'i nima? Silikon o'ynaganmisizlar? Endi chiroyli bo'lishchi. Ha, chiroyli bo'lishchi. Endi aralarcha qo'limdan ko'rinib turishgan, quyosh tushganda ham aralarcha yorug' bo'lib turish uchun ham qilingan oynalar. U tarafga ham kirsak bo'ladimi? Bemalol. Mana shu hovlisida bu yerdan ham kirsak bo'ladi, keyin tashqaridan kiradigan. Endi bu yerdan gilam bor ekan-ku. Ha, bu yerda bir gilamga endi chiqilmaydi oyoq bilan. Xo'p, ha. U mana endi da qiynalmaydi. Primoy shedan ovqat. Sa ko'proq mehmon. Bu qarindoshlarimiz kelib qolsa, mana shu o'zida o'tirib, ha, gaplashib bosaqib o'tiramiz. Zo'r zo'r ideya qilgan ekansizlar-da. Qanday ustasizlar endi bu? Konditsionermi? Yo'q, bu yerda ham konditsioner qo'yganmiz, lekin bu to'pli pol. To'pli pol qo'yilgan. To'pli pol bor. Oyog'i issiq bo'ladi. Hozir issiq. Issiq hozir. Endi oyog'ini yechganda bilinadi bu. Ha, oyog'i shipirladi. Gilamizda yurganida bilinadi. O'zi sekin bilinib turadi buni o'tirganda ham. Jaluzi parda. Silikon qo'yganligiga hayron qoldim-da oynani. Na endi u salina tipi yevropeskiylik qilib. E, gap yo'q. Chiroyli bo'lsa bo'ldi. Xo'p, endi stream o'tkazadigan xonangizga kirsak. Stream o'tkazadigan xonangiz oddelmi? Ha, oddelni qilingan u stream xona. Sizni ukingiz ham borlar. Ha, xabarimiz bor. Bitta joyda stream qilasizlar? Yo, oddelni xonada qilamiz. Oddelni xonada. Ha. Mana o'zim oddelni xonam bor, stream qiladigan o'sha videolarim oladigan. Xususan o'zining oddelni kompyuteri bor. Xonasi bordi. Qancha pul topasiz hozir YouTube'da? Ochchasi yetaman. YouTube'da hozircha endi monetizatsiyadan pul topmayman. Endi ora-orada reklamalar kelib qolmasa, kelgan bir ikkita o'yinlarni videoga olamiz, o'shalarga ham pul to'lashadi bizga. Endi bir har bitta videolarimga taxminan 2000-2500 rubldan to'lashadi. Ana rus auditoriya deydi. Qanaqa o'yinni o'ynab, o'yinni o'ynasa sizga pul beradi? Yo'q-a. Shunaqalari ham bor. Mana biz hozir misol uchun
har xil onlayn o'yinlar chiqib ketgan, o'sha onlayn o'yinlarni har xil serverlar bo'ladi. O'sha serverlardan odamni tortish uchun reklama qilib beramiz, o'sha odam olib keltirib berganimiz uchun ham odam pul to'lashadi. Ular har bitta odamga, har bitta odamga yo'q bo'lmasa, promoterga, biz promoterga gaplashganmiz, qancha promoter yig'sa, o'shanga qarab pul beradi bizga. Qana, masalan, 10 mingta promoter edik, qancha olasiz? 1000 ta promoterga 350 yevro bor. 3,5 ming beradi, 10 mingta yig'adi. Bizda taxminan bir 6000, 7000 o'sha videolarimiz 6000-7000 yig'adi. Do'g'irib qo'yganmiz, 2 kunda bitta hisoblanadi promoter, o'shanda pul to'lanadi. 2 kunlik promoter hisoblanadi. 2 kunlik taxminan bir xil paytda 7000-8000 chiqib ketgani ham bor, 5000-6000-4000lardan ham bordi. O'shanga qarab pul to'lanadi. Promoter rais yaxshi-ku, Xasan akam ham yaxshi. Xasan aka narsani hozir stream, u stream o'sha PUBG'da qiladi. PUBG'da emasdi, boshqa o'yindan o'sha aytayotgani boshqa o'yindan videosini qilganiga pul yashadi. Aslida hozir biz mana shunaqada. Siz auditoriyangiz ham katta bo'lib qoldi-da aka. Xudo xohlasa ozgina ko'tarilamiz. Yangi yilgacha harakat qilsangiz 100 ming bo'ladi. Harakat qilamiz endi 100 mingtaga chiqishga endi joy bo'lmasa keyingi yilda endi xudo nasib qilsa. Ha, nasib xudo xohlasa. Unda bir ko'rsating, menga qiziq streamni qayerda o'tkazasiz. To'g'risi. Keling. Xo'p, qani ketdik. Umuman anu bog'inglar yo'q ekan-da demak-a. Endi bizani agrotimiz bo'lardi. Mana bitta o'sha bog'da yoz paytlari, kuzdan issiq bo'lgan paytda mana o'rtiga rayxonlar ekib, yollarga mushkambarlar ekib qo'ygan edik. Keyin suv tushgandan keyin mana bunaqa tuyalarga ekib qo'ygan edik-da, olib. Yerdan olib mana tuyalarga ekib qo'ygan edik. Endi bilmadim nimadir bo'ldi, qurib ketdi hammasi, o'sha kesib-kesib tashladi hammasi. Ha, tushundim. Endi bir ikkitasini olib qoldik, mana mushkambarlar, mana azichasini olib qo'ydik. Qolganlar mana ham bir ichkaridan ko'rgan bo'lsanglar kerak, ana mandarin, apelsinlarimiz bor. Ko'rdim buni. Ichkariga yopirib qo'ydik. Mana u sveti yonadi. Ha, kechqurun. Mana u qolmaydimi bu? Yo'q, yo'q, kuymaydi, kuymaydi. Turaveradi shunda? Ha. Yaxshi. Bir ana chiroyiga yoqib qo'yamiz, bir xil ana. Lekin yomon chiroy. Yorib o'tiradi, ana yerli yorib o'tiradi. Вообще zo'r. Ishni bo'lmaydi, lekin. Yo'q, kuymaydi. Siz lekin kuyadi. Hozirmi? Qo'l-ku. Yo'q. Yo'g'ona qiladigan tiqqanmiz, lekin bir kech payt o'zi aslini yoqib qo'yamiz. Tomni nimaga qizartirib o'rgansiz? Tunk ekan. Ha, endi qizil rang. Qizil rang yoqadi. Haqiqatan Xasan kanalni o'rgansiz. Kanallar rangi qizil. Xasanniki sarv rang kanali. Ha, sarv. Sarv kanali, sarv rangi qizil. Qora qizil-da. Ha, qora qizil. Xo'p, unda bir kirsak. O'zman o'yladim bu 2 qavatli deb bo'ladi. Nimaga 2 qavatli qilmagansizlar uyni? Endi 2 qavatli bilmayman endi u ko'p xona o'kitadi. Birinchidan keyin endi biz 5 kishimiz oilada u naja ko'pchilik emasmiz. Bo'shanganda keyin bu yerda podvol ham bor. Endi podvol bor. Pomch podvol. Bu yerda mana oddiy ajratilgan podvol, o'ta kichkina podvol sklad. Bu yerda kattaroq podvol endi sarani mehmon kutsa ham bo'ladi, o'sha yozda ham to'yxonani mana shu yerda qildik-da biz. Uyda qildik. To'y. Ha. Olasizni ko'rsatamiz ichkariga. Bo'ldi, ketdik. Yuring. Podvolga. Birinchi podval, podvalni ham mana qilib qo'yganmizlar. Ha? Bezatib qo'yganmizlar. Endi cha bezatishmas. To'y o'tkazib qo'yganmiz. Ha. To'ylarni o'tkazsa bo'ladi-da bu yerda. Yo'q. Ha. Unda to'yxona murojaat qilinglar deb borsa bo'laveradi, qani qara. Bu yerda sig'bi. Ha, bu yerda kotel bor. Kotel bor. Ha, mana kirish kerak ekan birinchi unda. Voy. Xasanbek maqsad. Endi Xasan. Yo, rasmchi bo'lganim. Ha? Yo, bu Xasanni to'yga qiyani. To'yda. Mana to'y. Ota xona ko'pmi? Bu yerda ozod chiroy. E, shug'ullanasanmi? Ha, bir ora-orada. Nega o'xshamaysiz? Yo, tashab qo'yganmiz endi ana. Ishlar bilan. Voy. E, bu g'isht bo'lsa, ha, shunaqa. Mana qishdan qilinganmiz. Mana mana shuni biz to'yimizdan o'tkazdik. Mana shu yerda kam odam, ha? O'zingizlar. Anoqlar 70, 80. Bu yerga bir 60 tacha ketadi-da. E, katta joyda bu. Hayron qoldim, pat oldim yuringizga. Endi men to'xtadim. Buyur. Fitness bo'yicha nima bo'lar ekan? Qisqa ham bo'ladi, ha. To'g'risi bor. Endi shug'ullanadigan odam bo'lmaganda. Yo'q, tim bo'lish center-ku. Eshigi tashqaridan turib. Mana endi fikr.
turib, hali trenajyor qo'ysangiz, bola shug'ullanishaveradi. Chunki reklama o'zingizda bo'lsa, qiynalmaysiz. Endi ko'ramiz. Lekin zo'r ekan, uyda to'g'risi uy. Zo'r, bomba. Sir bo'lmasa, dadangiz nima ish qiladilar? Tadbirkor. Kafelari bor, o'sha biznes bilan shug'ullanadilar. Necha yildan, ancha yildan beri mana bu shular. Shu bizni tug'ilganimizdan beri, bu yoshligimizdan beri o'sha ko'rganmiz, o'sha kafelarda yurib. Shu oldin o'sha prokuror bo'lganlar, o'sha prokuror anaqa institutni ham bitirganlar, keyin prokurorlikdan o'sha biznesga o'tib ketganlar-da. Shunaqa. Xo'p. Xasan bo'y aka, mas kelishni gapirmadim o'sha yerda. Mana ishni gapirmaganmiz. Operator gapirdingizmi? Yo'q. Oldi bu gap. Endi men bilmadim, lekin biz yaxshi gapirdik, chiroyli muomala bilan. To'g'risi, biznesmen, tadbirkor bo'lsalar sizdan bor ozgina. Qiziqishi bor bizda. Biz ham qilib turamiz. Hozir nimani qanaqa biznesinglar bor? Magazin, kafe, yana kafe, keyin bu yerda hozir o'sha Xusanning yangi ishi kirdi. Shu o'zlarini tanishishi, bitta do'koni bor ekan. Shu do'konga hozir oylik ishga kirdi-da, u yerda ishlab beraman. Nimaga oylikka kirdi? Yo, o'zimizda ham bor. Endi u adenni hozir boshqa ish qilib turib, endi bilmayman, o'rganish uchunmi yo'q. Shu endi oyligi ham bu yerda aziz endi o'ziga ham kerak bo'ladi deb ishga kirdi. Keyin bu yerda hozir biz YouTube ham sekin rivojlantirmoqchimiz. Endi YouTube'dan ham pul qilmoqchimiz. Endi Alloh xolasida. Endi biz ham ko'rdik, o'sha qarasak, o'sha YouTube'dan ham o'zi pul qilsa bo'lar ekan deb, keyin sekin o'sha biz boshlab ko'rmoqchi bo'ldik. Hozir sekin boshladik. Endi ozgina ozi kelib turibdi hozir. Lekin u hali keyinchalik endi bilmadi, endi yaxshi bo'lib ketar, endi xudo xolasa. Hozircha endi tomib turibdi. Bo'ladi, ro'zg'orni qorog'ozon qaynaydi u kishiga. Xo'p, savolim sizga ham va Xusan akam bilan ham hali suhbatlashganimiz uchun albatta beramiz. Savolim shunaqaki, Mr. Xasan deb qattiq xey bilan yozgansiz. A nimaga Xusan yumshoq xey bilan yozgan? Bilmayman, o'zi yoshligimizdami, yo pasportda shunaqami, yo pasportda bor ekan, qattiq xey bilan yoziladi. Yo yumshoq xey bilan mana KX deb yoziladi pasportda. Keyin yoshligimizda ham o'sha o'zimizni daftarlagan Baxtiyor o'zi Baxtiyor familiyasi o'sha Baxtiyor Xasan Xusan yozganimizni Xusan o'zi yumshoq xil qilardi, men qattiq xil qilurardim-da. O'sha ajralib turish uchun ham. O'sha qop ketdi-da bu narsa bizda. Qattiq xil, yumshoq xil. Ko'rdim. Misol uchun kimdir so'raydi-da bizdan, sizlarda Xasanda qattiq xil bo'ladimi yo Xusanda yumshoq xil qaysi bir qattiq xil mana shunday Xusanda yumshoq xil, menda qattiq xil qilib qo'yuradi-da. Shu bilan shu yoshligim mana shunday qop ketib turganda. Shunga hayron qoldim-da aka, to'g'ri. Lekin hammada har xil, kimdir yumshoq, kimdir qattiq bo'ladi. Mana misol uchun mana bu yerda Xusanni qattiq yozib qo'yaman. Shunga hayron qoldim. Mana endi bu yerda qattiq, lekin Instagram, YouTube da yumshoq. O'zi uchun Xusan o'zi uchun yumshoq qiladi, o'sha ismini ham o'sha qattiq yozsa yumshoq deb yozadi o'zi uchun. Endi bilmadim, qolganlar endi qattiq xatda o'qishi mumkin, qattiq xatda yozishi mumkin. Lekin men uchun ham o'zimni ismim o'sha Xasan qattiq xatda yoziladi, yumshoq xatda emas. Bo'ldi, unda tepaga o'taylik. Men bu joyga to'g'risi bunaqa deb kutmagandim, lekin shu blogerlarning uyiga borib, shunaqa endi uylar borki, yavishim uylarda. Yo'q, yerda tikuvchilik bilan shug'ullanasiz. Chuta endi. Yo'q, men o'zim tikuvchilik shug'ullanaman. Yo'q, siz emas. O'sha yangi kelgan, o'sha kelish tikuvchilikdan shug'ullanadi. Tikuvchilik ham o'qiydi. Endi uylanganinglar Fotima Zuhriga uylanganmisiz? Yo'q. Boshqa. Ha, endi so'ra olgan yaxshi. Bizda bir xillarda endi ko'plar bo'ladi shu Fotima Zuhriga uylanishadi. Ha, tikuvchilik. Tikuvchilik, mana shunday qilaman. Udobstola bor ekanda. Hamma narsa bor. Ortolar, sizlar ham tadbirkor bo'lasiz. Tadbirkor bo'lish uchun birinchi navbatda mana bu bumkalarni to'ldirish kerak bilan. Keyin shu bilimni soqqali ishlarga sarflash kerak. Unda tepaga chiqaylik, to'g'risi bu yerda kislorod yetishmayapti. Nimaga shunaqa? Endi yopildim, havo kirmaydi bu yerga. Kislorod yetishmas ekan-a? Endi agar mana kiradigan bo'lsa, bu kimdir o'tiradigan bo'lsa, atlan oynani ochib qo'yamiz. Unda havo kiradi. Shunda aylanadi havo. Ha, sirkulyatsiya bo'ladi, to'g'ri. Lekin menga yoqdi. Pardon. Yo'q, to'yxonada. Demak, o'tqisi bo'ladi, to'ylarni. U 2 kuniga 3-4 o'tqisi bo'ladi. 2 soat. Zo'r lekin. Mana shu bomba. Ketki. Endi shug'ullanib turing aka, men yuguraman, lekin naqa narsalar bilan shug'ullanmayapsiz. Qayerga yuguramiz?
Mana endi uyni ichiga kirsak. Ha, bo'ldi mana. Yong'oq yubordi. Yaxshi. Biz kelishimizga yong'oq tinmaydi. Ha, bu joy koridor. Koridor ham to'yxona ekan-da, qani. Hozir. 15 metr ekan-da. Ha, 15 metrlik koridor. Endi bu yerdan nimalar qilinadi, aytsiz. Hozirda hech narsa. Bitta televizor yoqib, televizor ko'rmasa, hozir to'st o'tib yuramiz bu yerda. Ha, prosta. Xo'p, stream qayerda qilasiz endi? Biz streamni bu yoqonida qilamiz, ichkarida. Va, mana asosiy joy mana shu degan. Do'stlar, mana ko'ringlar. O'zi mana shu uchun keldik, ko'rsatish uchun mana. Streamer Mr. Xasan YouTube kanali. Voy, bu kompyuter, ha? Mototsikl-ku. Bu qanaqa bu kompyuter? Endi mana qasir u studiya narsasi. Полностью. Bu igrovoy korpus deb, igrovoy korpus. Nimadir pokolenani ikkisi ekan, ona nimadir yozib qo'ygan, ona nimaqa. Kaugar deganda bu igrovoy anaqada. Mana mashi korpus ikkinchi qanaqa pokolenasi. Mashini nima naq qilishdi? Maslahat berishdi, mashinaga yig'dirishdi. Narxi qancha? Narxi mana bir 340 qilami mashina qilish. Korpus. Ha. Kompyuter protsessori o'zi qancha etildi? Obshimi 4100 mi, 4200 deydi. Mana oshadi. Nima-nimalar bor mana? Qayerda nima? Manus qancha video kartasi qanaqa xarakteristikasini aytib bersangiz. Video karta o'sha RTX 2080 Ti, u 1.5 ming dollarlik olingan. Video kartasi qimmatroq desa, oxirgi paketini olingan, keyin operativkali 16 dan 32 qo'yilgan. Ulardan narxi bir esimda yo'q. Anaqa video qilganmanda o'zi obzor qilib. Yani o'shunday ko'rasan. Mana materinskiy platalar ham bor. Bular ham igrovoy hammasi ROG. Anaqa firmasida. Bular ham bir 100 dollar. Mana shu turadi 140, 180. Terilgan hammasi shu Kogar, RTX hammasi. Igrovoy hammasi, igrovoy firmalar terilgan hammasi. Xo'p, monitoringiz qanaqa? Webkameringiz qanaqa? Bu anaqa monitor Asus Tuf Gaming igrovoy monitor. Bu ham 640 lagan, 650 lagan olingan monitor. Monitor. Aldamaydi. Igrovoy. Ha? Rang aldamaydi, to'g'ri. Yo, 280 Hz. Ha, bo'ldi, xo'p. Aka o'tirsam bo'ladimi? Bevalo. Kreslingizga. Qani? Bu qimirlamaydimi? Qimirlaydi o'sha orqasi anaqasi bor. Ishi qimirlamayapti. Assalomu aleykum. Bugungi kurs, bugungi 6000 dollar ketirdimiz. Nima? Kompyuteringiz ofis. Bu mana qilib lazam bilan aytilgan, deb obshi. Mayda chudalar bilan. Spark xo'p ko'pchita bura. Xo'p. 6000 dollar, to'xta, 6000 dollar kim? Ha? Kompyuter? Ha. Ortolar. Men hozir uyqum kelyapti. Yo'q, to'xta, 6000 dollar dedingizmi? Endi ma'mullarni bilamiz, mana bir 6000 ga qo'shilgan mana notebook. Notebook ham qo'shgansiz. Ha. Bu mikrofon qancha? Bu 145 dollar, mana 140 dollar. Yaqinda shunday qilib o'ynaysiz? Ha, video olingan payt mana shu yerga qo'yib olaman. Oddiy holda mana shu turadi. 140 dollar deysizmi? Ha. Nima gaplar, bratlar? Tinchmisizlar? Ko'r video kamerani yoqsangiz bo'ladi hozir. Oldi ko'r. Anaqasi nima ekranni? Men o'zim ko'ra olamanmi? Bamlardan ko'rsa bo'ladi. Yo'q, kompyuter yo'qdi menga. Men ham yaxshi ana o'qsam, men ham olaman. Igrovoy streamer bo'lsam. U mana o'zi. Короче, men bir kattalashtirsizmi buni? Stream ko'raman. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Jigarlar, chimsizlar? Like, podpiska eslidan chiqmasin. Bugun biz counter o'ynaymiz. 6 ga 6.
Xo'p, u mahalla bilan bu mahalla o'ynaymiz. Daruchi. Deb shuna boshlasa qiziq bo'lsa kerak-a. Shundan boshlar. Taqvida like bike bo'lsa, mana nima? Bu qo'llarni ortolmasi uchun yostiqchasi bo'ladi o'sha. Komfort bo'lish uchun. Hamma sharoitlarda ekanda. Qarochi, ortolar. Xo'p, counter striker shu CV pastki chiziqcha gravitatsiya deb 250 bossanglar uchadigan bo'ladi. Xullas, shunaqa gap yo'q. Menga yoqdi, ish joyingiz. Hali bu aka mevasini beradi bu. Chunki Xudo xolisi. Ha, bu beradi mevasini aka 500 uy 6000 dollar kompyuter terib olgandan keyin ijod qilyapsin, hali u 1 million Nima maslahat berasiz mana shu sizni ko'rib turgan yosh streamer bo'lish xohlayotganlarga? Avvalambor o'zida ishonch bo'lishi kerak, xohish bo'lishi kerak. Ishonch, xohish bo'lgandan keyin o'z-o'zidan o'zi qiptash uradi. Qo'lida telefon bo'lsa, bo'ldi. Men boshida telefonda boshlaganman. Keyinchalik, sekin-sekin mana sekin noutbuklarga o'tib, kompyuterlarga o'tganman. Birdan yomlaqa sraz o'zim uchun komfort qolmagan. Birinchi sekin shu xohish, ishonch bo'lgandan keyin telefonda boshlasa, sekin-sekin o'zi ketaveradi o'zi. Lekin mana ish joyingizni uyingizga qo'yibsiz, вообще bomba. Endi o'zi ofisdan qilmoqchi edi o'zi, ofisimiz ham bor edi, keyin karantin bo'lib qolgandan keyin o'sha ofis kerak emas, deyman, mana shu o'zi ham qilib tashlasa bo'ladi. Bekorga ofisda keyin o'zingiz bilasiz, arendalar bor ekan. Bekor rasxodi dedi, mana shu o'zi qilib qo'ya qolinglar dedi. Mana yosh endi ukalarimiz ko'rishadi, maktab o'qiydigan bolalar ko'rishadi. Oddiy telefondan ham o'ynasa bo'ladi. Chanishni o'ynab yuklasa bo'ladi. Ana shuni tushuntirish kerak. Mana so'rayapsizlar, kameramni qimmatbaho kameralarni ola keragi yo'q. Mana bratuzi ham misol uchun Xasan boy ekam ham u o'zidan o'zi buno bo'lib qolganlar. Telefonni olganmiz, telefon qo'limizda turgan. Qarasak, nima o'yin bo'lsa o'sha o'yinlar misol uchun hozir O'zbekistonda PUBG popularda. O'sha PUBG kirganmiz, PUBGdan ich o'ynab videoga olganmiz. O'sha yerda montaj programmalari bor, bemalol qidirsa topadi montaj programma. O'sha yerda birikkitasini o'rganib olib, montaj programma o'sha yerda o'zini montaj qilib telefonni ham qo'yib yorsa bo'ladi videoni. YouTube'ga o'z hamma sekinroq qarab o'rganib qanaqa qilsa bo'ladi bu narsa. Keyinchalik sekin-sekin bu narsaga nima deydi, rivojlantirib, sekin-sekin u mana mana narsalarni ham qilsa bo'ladi bu. Da. Endi birdaniga mas'ul lekin sabrli bilan qilsa bo'ladi bu narsani. Shu. Xo'p, mana ortolar, Xasan boy kamish ish joylari, ajoyib kreslolar. Demak, biz nima qilamiz endi? Xasan boy kamni ikkinchidan o'tamiz va ular bilan ham hali ularni ham ish joylarini ko'rsatamiz. Xasan akam bilan asosan ish joylari ular hozirda Xasan boy kamga qaraganda aktivroq. Bilmayman, ularga prosmotrlari siz tushib ketdi, bilmadim, lekin bilaman nimaga. Hali gaplashdik. Lekin Xasan boy akamnikida hozircha yaxshi. Umid qilamanki, hali aka sizga ham yaxshi bo'ladi. Prosta YouTube shunaqaki nozlanib turadi, endi beradi. Mehmonxonani ko'rsatsangiz. Nimalar bor, keyin ko'rsatuvni ham yakunlab yuboramiz. Agar mana shu video bir haftada 10 mingta like qilsa, brat men sovg'a qilaman yangi Samsung batsalapan telefon. Podpishchilar shu o'sha gamechilar bor-ku, gamechilar misol uchun. Gamechilar o'sha telefon olib, o'ynab YouTube ga qo'shlar uchun. 10 mingta like yig'sanglar bir haftada telefon sizlarga bo'ladi. Uning uchun kommentariya, podpiska bo'ldi, like bosib qo'ysanglar bo'ldi. Hech nima kerak yo'q. Xudo xolisi layklarni yig'ib ber. Gumanlar. Ayamasdan. Ha. Mehmonni ko'rsatsangiz aka, men bir yana bitta savolim bor o'sha. Abdush qattiq savolim bor. Xo'p, mana mehmonxonalari. Bu yerda shinam. Ani naqadi kelyapti. KFC'ni. Xo'p, bu divanda endi ko'proq odam bo'lib qolsa o'tiriladi. Bu yer ham cho'p-pol demaylik, lekin. Cho'p-pol. O'chirib qo'yibsizlar. Ey, hozir ana atoplenerni yoqdi. Hozir atoplenerni yoqib qo'yganmiz. Lustralar. Lustra qanchaga olingan? Lustra bilmayman, esimda ham yo'q. Biroq remont qilganimiz o'rtacha bir 500 600 yo'llanadi. 800 lagacha boradi.
katta ekanda bu 2-3 kishilab ilsa kerak buni kamida, ha? O'rtaga uni zinani qo'yib qo'yib, narvonni qo'yib qo'yib, 3-4 tadan turadi ko'tar. Uni ham o'zimiz ko'tarib ilib qo'yishdi. Ham noqulay deb bu narsa 200 kg. Bilmadim, balki. Lekin buniki, ha? Temir. Ha, temir. Ha, demak 200 kg ham og'irda bu. Ham noqulay deb buni ko'tarish chiqardi. Nedotni. Lekin yomon oshar ekan u yer. Chiroyli. Patolog gipsa kartondan? Yo, gipsa karton emas. Ha. Qaro qanaqa endi bu? Bilmayman o'zimdan aqasi tilimda. Ustalar yo narsani. Unaqa narsacha qiziqmayman-da. Siz qiziqsangiz, mana. Siz o'qigansiz universitet? Institut o'qiganmiz. Institut bitirganmiz. Moliyamiz. Moliyachi. Shu moliyani soliq fakultetini bitirganmiz. Xasan kredit bank fakultetini bitirgan, men soliq fakultetini bitirib o'tgan yili bitirdim. 1 yil bo'ldi bitirganimizga. Eshitib qo'yinglar, hurmatli ayrim donolar. Bratlar o'qiganlar, lekin bloger. Ha, shunaqa. Aytib qo'yinglarga, endi aytib qo'ying, biz so'kish yoshida o'qisang bo'lmaydi deydi. Ana o'qigan boqqa qaradingsa, baribir hammamiz o'sha ish qilyapmiz. Aytib qo'yinglarga, institut o'qiganman deb, yana bir marta. 4 yil o'qigansiz-ki? 4 yil o'qib diplom olganmiz. Nimaga o'zingiz sohasi bo'yicha ishlamadingiz? Men endi uncha qiziqmayman-da davlat ishlariga qiziqmayman. O'sha men o'zimni, menga qanaqadir ishim bo'lsa-da, o'sha o'zim ishimni qilay deyman-da, ana davlat ishiga borib, 8da borib, 8da qaytish. Ha, birov qo'liga, birov qo'liga qarab. Birovning anaqasiga qarab oylikni kutib, menga o'zim ishim bo'lsa-da, o'zim pul topib. O'shaning uchun men mana shu blogerlikka o'zi yoshligimdan qiziqqanman-da, o'sha mana shu YouTube'ga internet kirganimdan keyin mana shu YouTube'ga kirib, ham bir oddiy videolardan keyin hamma igrovoy videolar ko'rishni boshlagan ekan. Ruslarni ko'rishni boshlaganda o'sha Rossiyadagi blogerlarni ko'rganimdan keyin o'zim qiziqqanman bu narsaga. Keyin sekin o'zimdan qo'rqish bo'lgan mana shunaqa narsaga qilish, lekin o'zimda hali unaqa bo'lmagan, ishonch bo'lmaganda bu narsa hali bizda yo'q, hech kim ko'rmaydi bizda deb ishonch bo'lmaganda keyin mana shu 1.5 yil oldin o'sha birinchi videoyimni qo'yayotganimda ishonch bo'lganda sababi shu PUBG Mobile o'yini popularni bo'lib ketayotgan payt edi o'shani O'zbekistonda. Mana shundan boshlasam hozir o'xshab ketishi mumkinni boshlaganmanda. Sekin-sekin qarasam, shu PUBG'dan boshqa o'yinlarni ham qilishyapti shu odamlar. Sekin shu boshqalardan sekin ko'rib, o'rganib, boshqa o'yinlarni ham qilishib, anaqasini qildim. Sekin-sekin men odamlar boshqa o'yinlarni ham so'rashadi. Mana men bu o'yinni ham olib ko'ring videoga, mana men bu o'yinni ham olib ko'ring deb so'rashadi odamlar. Hozircha endi ko'ramiz, yosh auditoriyada. So'rashadi bizdan. Bu mana shu yerdagi agar mana shunaqa xona, hovli olaman deysa, qancha yilga sotiladi? Shu hovlimi? Yo, bu hovli emas, mana shunga o'xshagan, mana shu teritoriyada. Yo, tayyor uyimi yo, yerimi? Tayyor uy. Tayyor uy. 300-400 ming. 300 ming, 400 ming, 500 minggacha bo'ladi. 400 ming. Mana shu komfortli bo'lsa. Komfortli, mana shu 500 mingga sotarmi deysizlar? Yo. Yo. 500 dollarga sotilmasgan bu xolis ishto. O'zi bu sotilish niyatlari ham yo'q, prosta so'radim. Ya'ni, va sirasi yubormaydi. Telefon qilib qayda sotilar ekan? Yo, sotilmaydi bu, prosta so'raldi. 300 ming, komfort 400 ming, 500 ming. Endi hozir hovli qurish ham o'zi emas. Da, o'zi emas. Ikkita xona qilish ham o'zi bo'lmayapti. Hozir narxni olib ko'tarilib ketgan. Yo'q. Shunga ham menimcha qimmatda bo'lgan hamma narsa. Bir yildan keyin YouTube'da qancha obunachi va nimalarni qilmoqchisiz o'zgartirish? O'zgartirishmi? Shu o'zgartirish bo'lsa, range o'chirdi, men bu endi sal auditoriya kattalashgandan keyin, misol uchun YouTube menga endi sal pul to'lagandan keyin, u bu har xil nima deydi, kibersport haqida turnirlar qilmoqchiman. Men o'zingizlar ko'rgan bo'lsangiz, bilsangiz kibersport bor. O'sha chet el davlatlarida turnirlar o'tkazishadi, xalq o'yinlardan, misol uchun Counter Strike'lardan, PUBG'dan o'tkazishadi. Katta-katta sovrinlar qo'yib, o'sha yaxshi auditoriya yig'ishgandi. Xuddi shunaqa, mana shu O'zbekistonni o'z ichida ham qilish niyat bordi, katta qilib. Qachon kelasi yil qilishadi? Endi kelasi endi harakat qilamiz qilishga, lekin o'sha va'da bera olmaymiz, harakat qilamiz. Chunki birinchi hozir o'chatdi biz auditoriya yig'moqchimiz, igrovoy sferada. Endi hozir misol uchun 73 mingdan oshgan bo'lsa ham,
auditoriya hali yetarlicha deb o'ylamayman, chunki yana o'sish, o'sish kerak, yig'ish kerak, hali ko'pchilik bu haqida xabar ham yo'q. Yana qiziqishi bo'lsa xabar yo'q, hali O'zbekiston yo'q deb ham yurganlar bo'ldi. Shu boshqa chet elda o'ylatdi blogerlarni ko'rib, shu yurganlar bo'ldi hali. O'shalarni yig'ib, keyin sekin turnir o'tkazish niyat bor. Любой нима бўлишдан қатти назар газини босинг хурсанман. Айоз ўзбек блогерларини кўрасизми? Кўраман. Кимларни кўрасиз тоғри? Савочи сизни кўриман. Охирги марта қачон қайси жиролиги бўлгансиз? Охирги марта анча бўлгани? Йўқ, анча эмас, мана шу кўпинча мана шу интервьюларингизни кўрардим ўзи. Элпарвар нақлари борганларингизни кўрганман. Чунки ман шу қизиқаманда, шу қилаётган ишлиги мана ҳавасим келади, мана мана шу ишлар қилсам деди. Shu havas qilaman, o'sha borganingizda o'sha intervyularingizni ko'rganman, keyin o'zingizni uyingizda o'tkazgan anaqalaringiz, videolaringiz bor-ku, har xil anaqa oshlab pishirib. O'sha qiziq bo'lgan, o'shalar mana qiziqib ko'rganman, o'sha lekin chiqib turadi videolaringiz menga rekomendatsiyaga. O'shalarni ham ko'rib turaman-da. Aka, ijodingizga omad tilayman. Rahmat. Bundan-da yuqoriga harakat qilavering. Men bunaqa katta pul sarflab, o'zini ijodiga katta pul sarflagan shu blogerlardan yana bittasiga guvoh bo'ldim. Mana shu kungacha Shuhrat Musayevlar, Rustam Rahmonov degan blogerlar, Bezod, juda ko'p blogerlar katta pul sarflab, shu ijodi uchun pul sarflayotganini ko'rib, men xursandman. Bu yaxshida o'sish bo'ladi, polibom. Bor bir xil daryo telefon, yangi telefon olishgan, bir anoq qilishadi, erishadi. O'zini endi birinchi uchratda cho'chishadi. Hali bo'ladimi? Misol uchun biznesmen oldin risk qilishni o'rganish kerak-da, qo'rqish kerak emas. Risk qilsa, o'sha narsa mevasi beradi. Beradi endi harakat qilsa. Biz hozir mana o'sha birinchi bir boshda men yo'q narsaga tikdim-da o'zim o'sha risk qilib yo'q narsadan boshladim. Mana sekin-sekin shu bor bo'ldi bu narsa, sekin-sekin ko'payotdi bu narsa. O'shani cho'z men endi bilganim uchun o'sha keyingi yilda yo'qmasa, undan keyingi yilda o'zi keyingi anaqaladam o'sishi bor bu narsani har bir menga foydasi bo'ladi. Endi pul tomonlama ham yo boshqa narsa tomonlama ham menga foyda beradi bu narsa deb risk qilib tikkanmanda bu narsani. Xudo xolasa, nima niyat qilsangiz shu niyatlaringizga erishing. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Hamkorlikda ishlash nasib qilsin. Rahmat. Endi biz endi igrovoy kanal qiling deb ko'p anonslar chiqdi, shu streamerlar. Endi bir xil ko'rmoqchimiz, sharoitimiz bor. Endi unga vaqt ajratish kerak bo'ladi. Ha, vaqt ajratish kerak. Xudo xolasa uni ham qilib ko'rishga harakat qilamiz. Xudo xolasa. Aka, ishlaringizga omad, tanishganimdan xursandman. Rahmat ko'pdiga. Det xursand, kanal admini kesalar, Xasan akam kesalar. Xudo xolasa. Ular bilan suhbatlashamiz va bizni shu ko'rsatuvni arzimiz ham shu xanjar bor. Ko'rgan barcha intervyular. Ha, hammasi bu yer boramiz. Endi tasvir magan nasib qildi. O'zim ko'rib o'tirardim-da. Ekran o'rtasida ko'rib o'tirardim. O'zi va o'g'li. Ha, nasib. Rahmat ko'pdiga. Ishlaringizga omad, xursand bo'ldim kelganingiz uchun. Xudo xolasa. Yaxshi kunlarda ko'rishalik. Xasan akam kanali pesangizda bo'ladi. O'tinglar, tanishib chiqinglar. Nima ishlar bilan, nima ijodlari qanaqa ko'rib chiqishingizlar mumkin. Sizlar bilan Oybek Raimberdiyev va Xasan akam bo'ldilar. Kelgusi video vloglarda xayr-sog' omon bo'linglar, ko'rsatuvlarda. Sog' bo'linglar. Ko'p tabrik etamiz sizlarni.